Assalomu alaykum Avto bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Biz Namangan moshina bozoriga kelganmiz. Namangan moshina bozorini Aralash bozoridan moshinalarni, so'ralgan moshinalarni ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Syomkamizni 13-yil ishlab chiqargan Cobalt'dan boshladik. Yilga nisbatan probegi kam ekan moshinani. Qancha yurgan dedingiz? 190 000 probeg ekan. Mana 13-yilligi birinchi pozitsiya Cobalt 190 000 probegdi. Balonlari yumshoq balon ekan. Yumshoq balon yangi holatda, yaxshi holatda. Endi yap yangi emas, yaxshi holatda. Ko'rib turganlardek, ruchni oyna ko'targichi 190848 km turgan mashina. Qarag' yopuq. Ambiyolar. Gaz qanaqa buni? 90 tami? Bosvorinchi pultini? Cho'ntagingizdami? Motor haqida o'ylaysiz yaxshimi? Xarajat yo'qmi? Yo'q, motor yo'q. Minoralli holatda. Krasi qayerlarida? Krasi yo'q, krasi. Tozami? Narxi necha pul buni? 10.5 kelishiladi. Telefon raqamingizni bering. 94-lik. 215. 35. 95. 95. Ishki bozorlari bo'lsa agar telefonlashib kelaverasizlar. Variant barter bank so'rasa nima deysiz? Naqdga faqat. Bozoringiz bo'lsa. Namangandan Cobalt'ni 2020-yil ishlab chiqarilgani avtomat korobka. Ko'p 3-chi avlod metan gaz qo'yilgan, konditsioner abezlari bor. Motor haqida o'ylaysiz yaxshimi? Yaxshi. Xarajat yo'q-a? Yo'q. Qancha yur dedingiz? 148 ming yurgan 20-yilligi Cobalt. Yumshoq balon. Salonda. Mana 148 ming km turgan ekan avtomat korobka. Holatini mana o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Krasiyasi qayerlarda buni? Krasi toza. Krasi toza. Demak, 148 ming yurgan Cobalt'ning krasiyasi toza, faqat mana shu plastigi bu. Narxi necha pul ekan buni? 14 000. 14 000 so'rayapsiz, kelishiladigan joyi bor. Telefon raqam bering qiziquvchilarga. 94-lik. 485. 2-54. Telefonlashib kelaverasizlar. Do'stlar, sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi mashinamiz ham 20-yil ishlab chiqarilgan abezik konditsionerlik benzin holatdagi Cobalt. Gaz yo'q ekanda. Gaz o'rnamagan. Bu ham avtomat korobka 20. Shu 54 ming yurgan. Shuni pauza qilib qo'ying mikrofonni. 54 ming probegda 2020 benzinda. Hop. Krasiyalar tozami? Krasiyasi toza. Krasiyasi toza ekan. Mana gaz o'rnamagan Cobalt. 54 mingda benzinda bosib o'tgan, shunaqami? Hop. Orqa o'rindiq holatlari. Yo'llari 54517 km yurgan avtomat 4-chi pozitsiya Cobalt. Narxi necha pul buni? 13800. 13800 kelishiladigan joyi bor. Telefon raqamingizni ayting. 93-lik. 496. 496. 2386. 2386 telefonlashib kelaverasizlar. Barter bank variant nima deysiz? Naqdga. Faqat naqdga savdo qilinadi. Bozoringiz bo'lsa. Do'stlar, Namangan moshina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan moshinamiz 13-yil ishlab chiqarilgan Cobalt 1 yevro deyilgan moshina. Xo'p, yumshoq archa balonga o'xshagan, qishga tayyorlangan xullas moshina, shunaqa yangi balon qo'yib qo'yilgan. Qancha yur dedingiz buni? 119. 119 ming yurgan. Krasi tozami? Yo, bormi yer berdi? Bor. Nechta detalida? Men bilmayman. To'g'risini bilmaysiz, tekshirib olaveradi. 119 ming yurgan. Birinchi paysa Cobalt 2013 balonlari yangi holatda aytib o'tilgandek, o'sha qishga tayyor holatda ekan va salon. Demak, 1 yevro ish 2 ta old oyna elektron bo'ladi. Yurgani 119 ming. Ko'rishasizmi, o'rindiqlar, sidinalari qiziydi, ruli tushib chiqadi bu mashinada. Gazi 90 tali metanmi? 90 tali metan. Mana bu yo'llari. Buni narxi necha pul endi aka? 10 000 kelishiladi. Shunaqami? 10 000 kelishiladigan joyi bor. Motor haqida o'ylamoq muammo yo'qmi?
Telefon rakamınızı verin. 94'lü. 178. 95. 91. 91. İşki bazıları olsa gerek telefonlaşıp öyle orası da. Dostlar, Namangan Moşna Bozor'dan Cobalt'ın o şey yenge çıkan Svet'den Darkman Blue mu ya? Darkman Blue. Darkman Blue, Kora'ya torta diyor. Kökten tokrak, Kora'dan açrak. O şey ortadaki Svet. 23 yılı yenge Moşna. Çıkan uzgattırış kırtılmayan mı? Yok yok. Radyo holatta, zavallı kız. Abi siz mekanik yasa bu. Görüşürüz bugün. Abi siz hem yenge holatta, mekanik karobka, Cobalt. Hem o radyo holatta durdu. Yürüyen var 200 kilometre. Görüşürüz bugün. 200 kilometre yürüyen. Maşine. Şu yenge Svet'te Darkman bulu. Hozir qani bilamiz narxini egalari necha pul so'rar ekan buni. Bundan oldin Andijondan, Qo'qondan chiqardik bu suyetdagi Cobalt'dan. Endi hozir Namangandan ham chiqaryapmiz. Narxini solishtirib qo'yasizlar. Ma'qul kelsa albatta telefonlashib kelaverasizlar. Aka narxini necha pul so'rayapsizlar? 13 ming. 13 ming so'rayapsiz. Kelishiladigan joyi bor. Variant, barter, bank unaqasi yo'q-a. Faqat narxi sotiladi. Telefon raqam bering qiziquvchilar 90 kodi bilan 753 753 4504 4504 ishki bozori bo'lsa agar telefonlashib kelaverasizlar. Sirovmasa bir bermaganingiz bo'ldi, aka bir to'xtagani savdosi. Ishlar bor to'xtadi. Yangi salondan chiqib bu bozor chiqdi. Birinchi bozor endi. Endigina birinchi bozor hali savdo bo'lmadi. Ertalabdan syomka qilyapmiz. Odamlar endi kelyapti bozorga mana. Nexia 3 ishki bozoriga Namangandan 2018 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3. Qancha urgan edingiz? 215 000 probeyda mashina, mexanika korobka, archa balon, 15 razmerli diskaga archa balon qo'yilgan, tonirovkalari bor. Xonalarda multimediali rul qo'yilgan, chekol poligi bor, gazlari bor. Mexanika mashina 2-chi pozitsiya, 215 ming yurgan. Saloniga to'liq kira olmaymiz, qo'shiq aytayapti. Jaloliddin bizga avtorga tushib qolishi mumkin. Xo'p, stop qo'yilgan. Merz kalampır stop koyuluyen arkadan görünüşü. Kreskeler kanak ayka bunu? Kreske toza. Pultu da açalım arkasını açmıyordu mu? Yok. Arkasını açmıyordu. Bunun narkı neç bu yanda? 10 bin kamı var. Gelişelerde. Variant barter sorusu ne dediniz? Yok. Fakat nahtke. Telefon rakamınızı verin. 94'lü 158 0111 telefonlaşıp gel orasla. Motor xadova korobka muammo yo'qmi? Alyuminiyordan holatda mı? Tayyor. Alyuminiyordan holatda deyilyapti. Endi bir qatorlarni ham ko'rasizlar, tekshirib olasizlar. Ma'qul kelsa keyin dagavor qilinadi.